Bok bok. Tashab qo'ying, iloji bo'lsa. Xo'p, boshlasak bo'ladi-a? Ha. Xo'p, assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan turk geometriyasini navbatdagi darsini ko'rishni boshlaymiz. Xo'p, birinchi qoidamizda aytilot ekanki, ya'ni uchburchagimiz bor ekan. Uchburchagimiz bor ekan va uchburchagimizni tomonlarini A, B, C deb belgilaydigan bo'lsa, unga mos burchaklari, misol uchun B ni qarama-qarshida B burchak deydigan bo'lsak, yoki bo'lsa A ni qarama-qarshida alfa deylik. Alfa B ni qarama-qarshida beta va C ni qarama-qarshida gamma deylik. Va bu burchaklar uchun doim katta burchak qarshisida nima yotadi? Katta tomon yotadi. Yo'q, kichik tomon yotadi, teskarisi bo'ladi. Misol uchun mana A burchagimiz, A burchagimiz bizda nima edi? Katta ekani hammasidan. Misol uchun mana tomon haqida gap ketayotgan bo'lsa, qani shunaqa bo'ladi. Men balandlik bilan adashtirib qo'yibman. Xo'p, katta burchak qarshisida, misol uchun mana 110 ga teng bo'ladigan bo'lsa, mana burchagimiz 110 ga teng bo'ladigan bo'lsa va qolgan tomonlar misol uchun mana 30 ga va mana 50 ga teng bo'ladigan bo'lsa, o'zimda ko'z bilan chamalab ko'radigan bo'lsa, katta burchak qarama-qarshisida doim nima bo'ladi? Katta tomon yotadi. Tushuntira oldimmi? Ya'ni A burchagimiz katta bo'ladigan bo'lsa, B burchakdan va C burchakdan va B burchagimiz C burchakdan katta bo'ladigan bo'lsa va uni to'g'risidagi tomonlari nima bo'lar ekan? Katta bo'lar ekan mana. Tushuntira oldim, bu formulani tushuntirishimiz shart emas, ya'ni tushunib oldik. Xo'p, tushungan bo'lsanglar, birinchi misolga o'tamiz. Birinchi misolimizda bitta burchagimiz 42 ga, ya'ni bitta burchagimiz 68 ga teng ekan. Uchinchi burchagimizni tovaladigan bo'lsa, nechtaga teng bo'ladi? Ha, 70 ga teng bo'ladi. Bizdan tak tomonlarni taqqoslaydi oddiga. Bu yerda eng katta tomonimiz qaysi? C tomoni bo'ladi. C bo'ladi, to'ppa-to'g'ri. C tomonimizni eng katta deymiz, keyingisi A tomon bo'ladi. B bo'ladi va keyingisi A tomon bo'ladi. Xuddi shu holatda taqqoslab chiqamiz. Endi keyingi misolimizda A, B, C, D, E ni taqqoslab chiqqan deyotdik. Tak, buni taqqoslab chiqadigan bo'lsak, mana bu 48 ga teng, mana 95 ga teng bo'ladigan bo'lsa, bu burchagimiz nechiga teng bo'ladi? 2 lasan qo'shadigan bo'lsak, 100 27 gradus ekanda, 133 bo'ladi. 123 bo'ladi ekanda. Yo'q. Yo'q, bu burchagimiz o'pshiy emas. 30 bo'ladi? 30 7 bo'ladi. 37 gradus bo'ladi ekanda. 37 bo'ladi. 37 ga teng bo'ldi. Va bu burchagimiz 80-47 bo'ladigan bo'lsa, 100 bo'lish uchun 53 bo'lish kerak. 53 ga teng ekan. Endi bu qanday taqqoslaymiz deydigan bo'lsa, katta tomon qarshisida nima yotadi dedik? Katta burchak yotadi dedik. Endi bu eng katta tomonimiz bizda qaysi bo'ladi? E bo'ladi. 80 ya. Ko'pchilik 95 ni. Ha, 95 ni katta deydi, C ni katta deb ketadi. Nu C dan ham kattasi nima ekan bizda? E mi? E bor ekan bu yerda. Tushuntira oldimmi? Shunda eng kattasi nimaga teng ekan? E. Tak. Undan kichkinasi qaysi qaysi tomonga teng bo'ladi? D mi? D bo'ladi. Tak, undan keyingisi
S bo'lar ekanmi? S. S. Endi S orqali ifodalaymiz. S orqali ifodalaydigan bo'lsak B bo'ladi. Men 37 ham, men 57 deb o'ylabman. A bo'lar ekan. A bor ekan, S nomini. A, men buni 37 emas, 57 o'qib qo'yibman. Shuni ozgina ko'rinadigan qilaylik. 37 bo'ladi. S nomini A bor edi. S'dan oldin qaysi A bor edi? S A dan katta-ku. S A dan katta. Buni 47. Yo, buni 47 yo, mana bir chekka qaraganda. Shunaqa. Tushuntira oldim-a? Tak, tushungan bo'lsak, 3-chi misolga o'tamiz. Aha, tushunarli. Eng uzun kenar hangisidir debdi. Bu yerda eng katta nimani topgin deb o'tgan, tomonni topgin deb. Tushuntira oldim-a? Ya'ni eng katta kesmasi qaysi birida otdi? Tak, buni hisoblashimiz uchun tak, yuzni qarama-qarshisi bu yo'q bo'ladigan bo'lsa 60, tak, mana bu nechiga teng bo'ladi? 80 bo'ladimi? 80, tak, mana ikkalasi 80 bo'ladigan bo'lsa, mana 100 ga teng bo'ladi. 100 ga teng bo'ladigan bo'lsa, tak. Bu burchagimiz nechiga teng bo'ladi? Xullas, ikkalasi nechiga teng bo'lish kerak? 80 ga teng bo'lish kerak. 80 ga teng bo'ladigan bo'lsa, ma'lumot o'zgina kammi deyman. Ma'lumot kam emas bu. Bu topa olamizmi kanani? Ozgina kamga o'xshayaptida. 50 emas. 50 emasmikan? Nima geldik? Sababmi? 50 bo'lish uchun bir izoh berish kerak-da, nimadir kamdek. Nima bo'lgan taqdirda ham ikkalasining yig'indisi 80 ga teng-da, lekin 80 ga teng bo'lgandan keyin 100 ning gradusi qarshisidagi tomondan kichik bo'ladi-da, baribir bu ikkalasi. Ha, shu G'dan bizga eng kattasini topgin deganlik uchun G'dan kichkina bo'ladi, to'g'ri. Tak, shunda men E G'dan kichkina bo'ladimi? Tak, o'zi men bu uchburchakni kichik bo'ladi, chunki ha, to'ppa to'g'ri. Mana bu uchburchakni eng kattasi nimaga teng edi? E midi? Ha, E ga teng edi. E, lekin bu uchburchak. Lekin bu uchburchakning eng kattasi nimaga teng ekan? J ga teng ekan. Ha, J ga teng. Tak, mana bu uchburchakimizning eng kattasi nimaga teng? S gami? S ga teng. Lekin bu yoqda ham S bor-ku. Bu yerda nimaga teng? E ga teng. Demak, eng kattasi nimaga teng ekan? J ga. Tushuntira oldimmi? Shu orqali shu orqali fikrlab ishlaymiz. Ya'ni bu yerda gradus o'lchovini berish shart emas ekan bizga. Chunki eng katta burchagini topgin deganda taqqoslang demagan. Taqqoslang deydigan bo'lsa F bilan tak. F bilan E ning qiymati ozgina o'ylanib qolamiz-a, chunki taqqoslashda F bilan tak, E ning qiymati ozgina o'ylantirib qo'yadi. O'shaning uchun ham bermaganmi? Ha, eng kattasini toping deganda, taqqoslang desa, savol xato bo'lib qolishi mumkin. Xo'p, 4-chi misolimizda aytilyapti ekanki, ya'ni taqqoslang deyilyapti. Bu yerda tak, quyidagi uchburchagimizni eng katta tomoni qaysinga teng? A gami?
Ağa tenge. Ben çünkü kuzu da çamalıp toparım değil mi? Kuzu da çamalıp toparım. Ha, bu üç burçayımız ne? Tak, en kattası kaysın geteyin, sığ geteyin. Değil mi? En kattası ne geteyin ki? Sığ geteyin mi? Kaysı koru mu yaptı? Ben mi? Son kaynağı o kadar ise tek sıkı. Aha, yeni korundu. Tek abası. Tak, ekran eğer kiçkini bo'ladigan bo'lsa üstüge bossaylik otilishadi. Üstüge bossaylik. Sizlar kiçkini ko'rayotgan bo'lsa. O'zi men kompyuterda maksimalni kattalashtirib qo'ygan. Ko'rini boshladi. Ha, üstüge bossing. O'zingizni qiynamasdan. Xo'p. Hamda kattasi A edi, ya'ni A B'dan katta edi. Xo'p, A dan ham kattasi nima ekan? S mi? Shunda S eng kattasi bo'ladimi? S eng kattasi. Tak, bundan kichkinasi A bo'ladi va eng kichkinasi B'ga teng bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Tak, keyingi misolga o'tamiz. 5-misolda. 5-misolda mana burchagimiz 90 ga teng ekan. Bu burchagimiz to'g'risak bo'ladimi? 42 ga nechini qo'shsam 90 bo'ladi. 48 mi? 48 ha. 48 ga teng ekan. Katta chuburchakda eng kattasi nimaga teng? Tak, x bilan y. Tak, 43 bu 48. Tak, mana bu 90 ga teng bo'ladi. Ham tomonimiz nechiga teng bo'ladi? 42 mi? Qarag'i 42 bo'ladi. Ya 48 bo'ladi. Endi bularni taqqoslang endi ot degani. Endi bo'tta. Xo'p, endi bo'tta. Eng katta burchagimiz qaysinga teng? Eng katta tomonimiz ya'ni. Tak, bu chizmamiz ne? Yani bu uch burchagimiz ne? Eng kattasi nimaga teng? Bunga teng. Yani x dan ham kattada bu. Tushuntira oldimmi? X dan ham katta. Demek y katta ekan nimadan? X danmi? Endi bu orqali ifodalab chiqaman. Mana bu orqali. Bu orqali ifodalaydigan bo'lsa, mana bu uch burchak orqali x nimadan katta? X nimadan katta bo'ladi? X katta bo'ladi z danmi? Ha. Tushunasizlar? Demak, eng kattasi nimaga teng? Y mi? Y eng kattasi. Bundan kattasi nima ekan? X va undan kichkinasi, eng kichkinasi z ga teng. Z. Eng kichkinasi z ga teng ekan. Tushundinglar, chizmada aldashi mumkin, ya'ni chizmada eng kattasi z ga o'xshab ko'rinmoqda, chizmada aldab beradi atigidan. Tak, x imiz kichkiniga o'xshayapti. Undan kichkinasi y, eng kichkinasiga o'xshayapti. O'zi aslida eng kattasi nima ekan? Y ekan. Chizmaga ishonib ishlamanglar. Tushundinglar, misol ishlayotganingizda chizma aldaydi doim. Tak, keyingi misolimizda A burchagimiz nima ekan? 40 dan kichkina ekan. A burchagimiz 40 dan kichkina, ya'ni 39 mi, 38 mi, xullas 40 dan kichkina. Tak, mana bu ikkalasi nima ekan? Alfa. Bu yoq ham alfa ekan. Tushundinglar? Mana bu yerda betta deydigan bo'lsam, tak, bettani qiymati nechiga teng? Bettan debman. Betta nechidan kichkina bo'lishi kerak? O'zi mana 2 alfa qo'shib
Bettani yig'indisi nechiga teng bo'lishi kerak? 180 gami? 180 ga teng. 180 ga teng bo'lishi kerak. Ham bettamizda butun son deyapti-da. Ha, butun son deb o'tgan. Ham belgisi bor ekan-a? Ha, butun son deyapti. Butun son deydigan bo'lsa 39 ga teng bo'ladimi? 39 desa, keyin bu ikkalasi butun son bo'lmay qoladi-da, ustoz. Rasional son bo'lib qoladi. Shuning uchun 38 desak yaxshi bo'ladi-da. 38 desak ikkalasi keyin. Aha, 38 deyishimiz mumkin ekan. Keyin 142 bo'ladi. 142 bo'ladi. 142 ni 2 2 ga bo'lsak 71 dan bo'ladi-da. Agar 39 deydigan bo'lsak, u butun son bo'lib qolganligi uchun bular keyin rasional son bo'lib qoladi shekilda. Shunaqa fikrlaymiz. Xo'p, B ga qiymat necha olamiz? 39 olamas ekanmiz, 39 oladigan bo'lsak 71 yarimdan to'g'ri kelib qoldi. Tushundinglar, 39 oladigan bo'lsa 71.5. Bizda B'imiz B'imizning qiymati butun son chiqishi kerak. 38 ga teng. Butun son chiqsin degan ma'lumot berilgan va 38 ni ola olar ekanmiz. Shunda 2 alfamiz teng bo'ladi. 180 dan 38 yarib tashlaydigan bo'lsak 140 2 ga teng bo'ladi va bu yerda alfa ni topadigan bo'lsak alfamiz teng bo'ladi nechiga? 71 ga. Tushundinglarmi? Keyin 7-chi misolimizga o'tamiz. 7-chi misolda aytayotdi ekanki, A bilan AB bilan AC teng ekan, ya'ni AB qaysi bizada? Xullas ikkalasi teng yonlar ekan. AC bilan AC bilan B, C teng ekan. A, bu qaysi biri to'g'ri deb o'tgan? Oldin ishlab chiqamiz. Qaysi biri to'g'ri? Tak, mana ikkalasini mana bu cho'g'imiz to'g'ri oladigan bo'lsak, 72 ga 36 ni qo'shadigan bo'lsam nechi chiqadi? 108 bo'ladi. 108, 108 ga nechini qo'shadigan bo'lsak, anu bo'ladi. 72 ekanda. 72 bo'ladi. 372 ga, mana bu yoni ham 72 bo'ladigan bo'lsa, mana bu nima bo'ladi? 144 bo'ladi. 30. 36. 6 bo'ladi. Ta, birinchi holatimiz to'g'rimi bizda? To'g'ri. To'g'ri, qaysilari to'g'ri deb aytdi? To'g'ri, shu to'g'risini topamiz. Ikkinchisida AC bilan BC tengmi? Tak, AC qaysi biz? AC bilan BC. Teng emas, teng emas. Teng emas, demak bu bunimiz xato. BD bilan BD kichkina ekan ADdan. Tak, BD kichkina ADdan. To'g'rimi, to'g'ri emasmi? Mana burchagimizni ham topa olishimiz kerak ekan. Bu burchagimiz nechiga teng? 108 gami? 108 ga teng. 108 ga teng. Bu yerda eng katta burchak qaysinga teng? Tak, bu bilan bu teng bo'lib qoldi. Tak, mana bu teng bo'ladigan bo'lsa 70. 2 bo'ladigan bo'lsa bu bilan bu ham teng, mana bu kichkina. Demak, BD kichkina ekan nimadan? BD kichkina ekan ADdan. ADdan. Demak, bu ham nima ekan, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri ekan. To'g'ri. AC bilan BD. AC. Tak, bu uch burchagimizda eng kattasi AC ga teng, BDdan katta. BD. Tak, to'ppa to'g'ri katta. Tushundinglar, ya'ni bizda to'g'rilari 1 bo'yapti, 3 bo'yapti va 4 to'g'ri bo'yapti ekan. Tak, tushungan bo'lsangiz, keyingi misolga o'tamiz. Keyingi misolimizda aytilyaptiki, uch burchakning tomonlari A, B, C bo'ladigan bo'lsa, misol uchun A tomon orqali ifodalab chiqadigan bo'lsak, A tomonimiz doim kichkina bo'lar ekan, qolgan ikki tomon yig'indisidan
Va ayirmasdan nima bo'lar ekan? Katta bo'lar ekan. Ya'ni kattasidan kichkinasini ayirib qo'yamiz. Modulni chiqadi, ya'ni muspason chiqadi. Kattasidan kichkinasini, kichkinasidan kattasini ayirsak ham farqi yo'q, chunki modulni chiqadi javob. Ya'ni tushunarliga Lubovich tomonini oladigan bo'lsa, qolgan ikkisi tomon yig'indisidan kichkina va ayirmasidan nima bo'lar ekan? Katta bo'lar ekan. Keyingisi mana B ni topa oladigan bo'lsa, B kichkina bo'ladi nimadan? A qo'shuvsidan va katta bo'ladi nimadan? A minus C dan misol uchun. Yoki C minus A dan farqi yo'q. Keyingisi mana C degan tomonimizni topa oladigan bo'lsak, C tomonimiz doim nima bo'lar ekan? A qo'shu B dan kichkina bo'ladi va katta bo'ladi A minus B dan modulli. Modulliga ham musbason chiqadi. Tushuntira oldimmi? Ha. Endi x haqida ta'rif beradigan bo'lsa, x nima bo'lishi kerak bizda? Ximiz kichik bo'lishi kerak. Ikkalasini yig'indisi nechiga teng? 14 mi? 14. Va kattasidan kichkinasini ayirib tashlaydigan bo'lsam, nechi bo'ladi? 6 dan katta bo'lishi kerak. Ya'ni 6 dan 14 gacha degan yechim chiqar ekan. Xo'p, keyingi ikkinchi misolga o'tadigan bo'lsa, buni ham xuddi shuni qishlaymiz, ya'ni 2x minus 4 ta kichkina deymiz, nechidan kelasini qo'shamiz? 12 dan kichkina bo'lishi kerak va katta bo'lishi kerak. 7 dan 5 ga tashlasak 2 bo'ladi-ya. Endi buni ishlab qo'yadigan bo'lsak, men minus 4 yo'qotish uchun nima qilishim kerak? Hammasiga 4 qo'shishim kerak. 12 ga 4 qo'shadigan bo'lsam 16, ta 2 ga 4 qo'shadigan bo'lsam 6 bo'ladi. Endi 2 ga bo'lib chiqadigan bo'lsam ximiz ta 8, 2 ga bo'ladigan bo'lsam 3 bo'ladi. 3 dan nechigacha ekan? 8 gacha degan yechim chiqadi. Ya'ni mana x tengishli 3 dan 8 gacha. Keyingi 3-chi misolimizni ham xuddi shuni qishlaymiz. Tak, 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 tak. Ikkalasini yig'indisi nechiga teng bo'ladi? Mana 3x minus 1 kichikkina bo'lishi kerak. Nechidan? 20 dan. 20 dan. Tak, qaraylik, ikkalasini birlashgan javobi, ya'ni 11 ga 6 ni qo'shadigan bo'lsam nechi bo'ladi? 17. 17 bo'ladim, shuni 17 dan kichkina deb qo'ysam bo'ladim. Ya'ni ishlab ikkalasini birlashtirib qo'ygim kelmayapti-da. Ya'ni eng kichkinasidan nima davomi? Kichkina davomi. Eng kichkinasidan kichkina bo'lgandan keyin kattasidan ham kichkina bo'lishi tabiiymi? Endi ayirmasini topamiz. Ayirmasi tepadagisida 6, pastdagisida 5 ekanda. Tak, pastda 5, tepada 6 bo'ladi. Men nechidan katta deyman? 6 dan katta deyman. Bo'ladim shunaqa desa? Endi bir qo'shadigan bo'lsam, bir qo'shadigan bo'lsam hammasiga nechi bo'ladi? 3x bir qo'shadigan bo'lsam nechi bo'ladi? 18 mi? Tak, 6 ga ham bir qo'shadigan bo'lsam 7 bo'ladi. Endi 3 ga bo'ladigan bo'lsak 7 taqsim 3. Tak, x emas. Kichkina bo'ladi nechidan? 6 dan. 6. Shunda 7 taqsim 3 dan nechigacha bo'ladi javobimiz? 6 gacha. Tak, 7 dan 3 ga bo'lsanglar taqriban 2 butun 3 ga teng bo'ladi. Keyingi misolimizga o'tamiz. Tak, x ni topadigan bo'lsak, x ni topadigan bo'lsak nimaga teng bo'ladi? 17 dan 11 ga 17 dan katta bo'ladi. Kichik. 5 dan katta bo'ladi. Bu eng katta burchagimiz qaysi degan? Eng katta burchagimiz, e'tibor berasizlar, A burchagi eng kattasi degan. A. Tak, keyingisi C burchagi katta degan. Demak, 6 dan nima bo'ladi o'z-o'zidan?
6'dan 11 geçe desem bo'ladi mı? 6'dan 11 geçe desem bo'ladi mı? 6'dan 11 geçe desem bo'ladi mı? X'imizni. Bo'ladi ya? Endi buni summasini hisoblaydigan bo'lsa, ya'ni x ni qabul qilishi mumkin bo'lgan, ya'ni natural musbat qabul qilishi mumkin bo'lgan qiymatlar yig'insini hisoblaydigan bo'lsam, nechiga teng bo'ladi? Mana 7 qo'shuv 8 qo'shuv 9 qo'shuv 10 bo'ladi. 19 ga 15 qo'shadigan bo'lsa 34 ga teng bo'ladimi? Tushundinglar bu misolga? Ha. Tak, tushungan bo'lsangiz 5-chi misolga o'tamiz. 5-chi misolda x ni topgin deb aytgan. Ya'ni bu yerda ham qiladigan ishimiz eng katta tomon qaysi bo'ladi bizda? X mi? X bo'ladigan bo'lsa, x imiz o'z-o'zidan nima bo'lishi kerak? 12 dan 12 dan kichkina bo'lishi kerak, katta bo'lishi kerak. 12 dan katta bo'lishi kerak. Katta bo'lishi kerak. 12 dan katta bo'lishi kerak, keyin 14 dan kichik bo'lishi kerak. Chunki bu tarafda 6 bilan 8 berilganda. Ham keyingi chuburchagimizni keyingi chuburchagimizni ifodalab ishlab chiqadigan bo'lsak, 6 ga 8 ni qo'shaman, nechchi bo'ladi? 14. 14. 14 dan kichik bo'lish kerak. Va 2 dan bo'lish kerak. Mana 12 dan katta deganligimiz uchun nechidan nechigacha deymiz? 12 dan 14 gacha. X'imiz. Tak, 12 dan katta 14 dan kichkina bo'lib qoldi va shunda x'imiz teng bo'lib qoladi. Nechiga? Butun son qiymat qabul qiladi deganligi uchun 13 ga teng bo'ladi. Oya qo'yali, tamam. Buni o'chiramiz. Tak, 6-chi misolga o'tamiz, ha? O'chiramiz. Ozgina shovqinni kamaytiraylik. Kimdan eshitilyapti? Tak, 6-chi misolda 6-chi misolga o'tadigan bo'lsak, bizda aytayotki ma'lumot x bilan y natural sonda otdi, ya'ni natural musbat son. Nimaga natural musbat sonda otdi deydigan bo'lsanglar, o'zi natural sonning hammasi musbatku desanglar, Turkiyada o'zi asosan 0 ni ham nima deb ketadi? Natural son deb ketadi. Tushundinglarmi? 0 ishorasi bo'lmaganligi uchun o'shaning uchun 0 olmaymiz degan. Tushundinglar shu joyga ham aytaman. Xo'sh, y minimum uchun dotdi. X ni maksimumini topgin dotdi. Xo'p, y. A, D, S, 3 burchak uchun ko'raylik ustoz. Teng deymiz. A, D, S mi, A, B, S mi? İçi A, D, S üçün Y kuramız mı? A, D, S üçün kuramız da ki A, D, S üçün X kuramız da şimdi. Hop. Hop, A, B, S üçün kuradigan bo'lsak, X'imiz nima bo'lishi mumkin? X'imiz 19'dan kichik bo'lishi kerak. 19'dan kichkina bo'lishi kerak va katta bo'lishi kerak. Birdanmi? Birdan katta bo'lish kerak, ha. Bu x haqida. Endi x haqida. A, D, C orqali ko'radigan bo'lsa, A, D, C orqali ko'radigan bo'lsa, y'imiz kichkina bo'lishi kerak 16 dan. 16 dan. Va katta bo'lishi kerak 2 dan. 2 dan. Endi A, B, D orqali ko'radigan bo'lsak-chi? X'imiz 3 qo'shilgan y'dan kichik bo'lishi kerak. Tak, y. Y minimum uchun deyapti-da. Xo'p, x ko'rib ketaylik shu yerda. X'imiz kichkina bo'ladi y.
plus 3 artı 3'ün plus 3'ün kursak bulmayalım ustaz. X kursak iyilikte 3'ün A, B, D 3'ün 3'tü kursak 3'ümüz X kursak iyilikten katta buladı. Ha, X minus iyilikten ya X minus iyilikten katta buladı. X kursak iyilikten küçük buladı deyip ki ha, iki de sistemini kursak X kursak iyilik bir madde bir madde ayırsak ki. Yo, mana bu yerda qaraylik, y minimum bo'lsin deyapti. Minimum qiymat nechaga teng? 3 ga tengmi? 3 qo'ya olmayman. 3 qo'yadigan bo'lsa, mana bu nima bo'ladi? 0 ga teng bo'lib qoladi. Tushundingizmi? Ili 0 bo'lishi ham mumkin-da lekin. Ha. Tak 0 bo'lishi ham mumkin. Xo'p, mana eng kichik qiymat y ni nechaga teng? Minimum qiymati 3 ga tengmi y ni? 3 ga teng-da. Y o'rniga necha qo'yamiz? 3 qo'yamiz. Shunda 0 dan 3 ta. Nechagacha bo'lib qoladi? 6 gacha bo'lib qoladimi? Endi mana ikkalasini birlashtira oladigan bo'lsam, ikkalasini jamli, ya'ni ikkalasini birlashgan joyini oladigan bo'lsam, nechagacha bo'lib qoladi? 1 dan 20 necha? 6 gacha bo'lib qoladim. 6 gacha bo'ladi. 6 gacha bo'ladi. X ning maksimum qiymati nechaga teng? 5 ga tengmi? 5 ga teng. Ha. 5 ga teng. Bo'ldi. Tak tushundinglar bu misolga? Tushunmay qolgan joylar bo'lsangiz, joy bo'lsa aytsangiz, qaytadan tushuntirib beraman. Tak 7-chi misolimiz ABC uchburchagimiz butun sonlardan iborat bo'ladigan bo'lsa, tak. Minimum qiymatini topgan deyapti ABC uchburchagimiz. Men belgi adashmasam perimetr deyapman-chi. Perimetret tak, x deydigan bo'lsak a b deb belgilaylik shu yerda a deydigan bo'lsak mana bu b deymiz. Tak a ni qiymatini topa oladigan bo'lsa nima bo'lishi kerak? B plus b 12 dan kichkina bo'lishi kerak va b minus 12 dan -12. Keyingisi b ni ifodalab chiqadigan bo'lsam bamizga 13 qo'yishimiz mumkin-da. Tak minimum qiymati, ya'ni minimum qiymati ABC ni nimaga teng? Biz logichni o'ylab topsanglar ham bo'ladi. A plus B plus 12 ning bizdan minimum qiymatini topgan deyapti. Necha olsam bo'ladi? A plus B miz 13 bo'lishi mumkin-da, chunki A plus B miz hammasi butun son bo'lganligi uchun A plus B emas, nima bo'lishi kerak? 12 dan katta bo'lishi kerak. Katta bo'lishi kerak. Tak, minimum qiymati necha butun son 13 ola olamanmi? Men A bilan B ni yig'indisiga. Tak, men bilishatdim hammasiga. 13 qo'yaman. 13 ola olaman. Bu shunday qilsak bo'ladi. A plus B ni qiymati butun son bo'ladigan bo'lsa 13 ga teng bo'ladi. Tak, men bunga 13 qo'yib yuboramiz. Shunda 13 ga qo'shamiz 12 ni. 25 ga teng bo'ladi. Tushundinglar? Hozir yaxshi. Keyingi misolga o'tamiz.
Keyingi misolimizda A burchagimiz 90 gradusga teng bo'ladigan bo'lsa, quyidagi xossamiz mavjud aka, ya'ni 90 gradusni to'rt burchak qilib belgilab olamiz. To'rt burchak qovus keladigan to'rt burchak burchagiga keladigan bo'lsa, 90 gradus deb tushunasizlar. Tay bu uchun mana Pifagor teoremasi bor ekan. Keyingisi agar 90 ga teng bo'ladigan bo'lsa, tak 90 dan katta bo'ladigan bo'lsa, a kvadratimiz katta bo'lar ekan nimadan? B kvadrat va c kvadratni yig'indisidan katta bo'lar ekan a kvadratimiz. Agar 90 dan kichik bo'ladi. Ha, kichkini bo'ladigan bo'lsa 90 dan nima bo'lar ekan a kvadratimiz kichik bo'lar ekan b kvadrat plus c kvadratni yig'indisidan. Tushuntira oldimmi? O'tkir burchak. Xo'p, endi bu misolimizni ishlaydigan bo'lsak, birinchi misolimizni ko'radigan bo'lsak, bizda A burchagimiz, A burchagimiz nima degan? 90 dan kichkina degan, to'g'rimi? 90 dan kichkina bo'ladigan bo'lsa, tak A kvadrat qaysi bizda manbimi? X. X kvadratimiz kichik bo'lar ekan nimadan? 12 ning kvadrati 16 ning kvadrati yig'indisi. 12 ning kvadrati qo'shib 16 ning kvadrati. Ya hisoblaymiz buni. Tak. Necha bo'ladi hisoblaydigan bo'lsak? 144 ga 256 400 bo'ladi. 400 dan 20 chiqadi-da keyin. 400. X imiz kichkina bo'lish kerak nechidan? 20 dan. 20 dan. 20 dan kichkina bo'lish kerak. Endi o'zi uchburchak yasalish qoidasi bo'yicha x imiz nimadan katta bo'lish kerak? Ikkalasini ayirmasidanmi? 4 dan katta. Ha, 4 dan katta bo'lish kerak. Shunda mana. 4 dan katta. 4 dan katta x imiz kichkina bo'lish kerak, 20. 20 dan kichkina bo'lish kerak. O'zi mantiq o'zi uchburchak yasalish qoidasi bo'yicha ishlaydigan bo'lsa, nechidan 28 dan kichkina bo'lish kerakmi? 28 dan kichik. Bizda 90 gradusdan kichkina, ya'ni 90 gradusdan kichkina deganlik uchun ikkalasini kvadratlari yig'indisi kichkina bo'lishi kerak ekan. Keyingi misolni ko'tadigan bo'lsak, tak bizdan x ni qiymatini topgin deb degan. X ni qiymatini qanday topsak bo'ladi? Mantiqimiz, mana bu burchagimiz 90 dan kattami yoki kichkinami? Kichkincha. 90 dan katta-ya? 90 dan katta bo'ladigan bo'lsa, mana x imiz x kvadrat katta bo'ladi, 8 ning kvadrati. Ha, to'ppa to'g'ri. Plus 6 ning kvadrati. Plus 6 ning kvadrati. X kvadrat katta 100 da. Katta 100 dan. Tak, x imiz katta bo'lish kerak undanmi? Endi uchburchak yasalish katta undan bor. Yasalish qoidasi bo'yicha nimadan kichkina bo'lish kerak? 14 danmi? Ikkalasini yig'insa 8 ga 6 ni qo'shadigan bo'lsa. 14 dan. X imiz shunda 10 dan katta va 14 dan kichkina bo'libdi. O'zi qaranglar, nimaga aynan men 90 dan kattaligini topib oldim, qanday bildim deydigan bo'lsa, mana ikkalasi tengga, ya'ni alfa hamda alfa keting. To'g'rimi? Bu tomonlar uchun, tomonlar uchun eng katta
En katta mı? 8 getirirken bu 8 getirirken. Bo'ldi deri kelgani yo'q. Bittadan siqmoqchi edim, cho'tib yemas ekan. Hop, ko'z bilan chamalab topar ekanmizda bitta. 90 dan kattaligi aniq-ku. Hop, 3-chi misolga o'tamiz. 3-chi misolimizda x mana bu yotmi shunda. Mana bu uzunligimiz x ga tengga. Aha. Hozir bu yerda mana bu burchagimiz 90 dan kichkinaligi aniq. Chunki buni ichida yotibdi-da 90 dan kichkinaligi aniq. Xo'p, 90 dan kichkinaligi aniq bo'ladigan bo'lsa, qaysi formuladan foydalanamiz? 10 kvadratı x'imiz x kvadratımız kichkina bo'lish kerak nechidan? 10 ning kvadratı plus 5 ning kvadratı. 5 ning kvadratı. X kvadrat teng bo'ladi. 100 125 bo'ladim. X'imiz butun son bo'lganligi uchun necha bo'lish kerak? 11 bo'lish kerakmi? Ustoz, bu o'tkir burchak, o'tmas burchak, uch burchak bo'lganligi uchun mana 10 ning kvadrati deb olsak bo'lmaymi? X kvadrat plus 5 ning kvadratidan kichik deb olsak, katta deb olsak bo'lmaymi? Kichik deb oldimi? Ben 10 ning kvadratı plus 5 ning kvadratıdan kichkina deb oldim. Shuni aytasizmi? 10 ning kvadratı katta, x kvadrat plus 5 kvadrat. 10 ning kvadratı katta bo'ladi, x kvadrat plus 5 ning kvadratıdan deb olishimiz kerak-da. Ichkaridagi BDC uchburchagimiz o'tmas burchak uchburchak. 10 ning kvadratı katta bo'ladi, x ning kvadratıdan plus 5 ning kvadratıdan. Ha shunday deb olsak demoqchi edim-da. Fikrim mening. Ha bo'l, mam tomon eng kattaligini bilib oldiz-a. O'shanga qarab. Ha, ha, shunaqa deyman. Ha. Bu o'tmas burchak, uch burchak deb fikr beryapman men. Bo'ldi, bo'ldi. 100 dan 25 yapti ishlaydigan bo'lsa 75 bo'ladimi shunda? Ha, 75 bo'ladi. Keyin bu x'imiz 8 ga teng bo'ladi. Agar 9 qiladigan bo'lsak 81 bo'lib ketadi-da. Eng katta qiymati 8 bo'ladi. Maksimum qiymati 8 ga teng bo'ladi. Ha. Tak, bu misol bo'yicha savol yo'q-a? Keyingi misolga o'tamiz bo'lsa. Keyingi misolimiz x tegishli butun sondan ekan. Tak, alfamiz kichkina ekan 90 dan, betamiz ham kichkina ekan 90 dan. X ni qabul qilishi mumkin bo'lgan qiymatlari yig'indisini topgin deb degan. Tushundinglar? Tak, mana x ishlab chiqadigan bo'lsa, x imiz nima bo'lishi kerak bizga? 90 dan kichkina bo'ladigan bo'lsa x kvadratimiz kichkina bo'lishi kerak nechidan? 5 ning kvadrati plus 12 ning kvadratida. Necha bo'ladi shunda? 100. 125 ga 149 bo'ladi. 149 bo'ladi. X imiz kichkina bo'lishi kerak 13 dan. 13 dan. Birinchi holatni ko'rib chiqdik. Ikkinchi holatda ham kichkina deb oladigan bo'lsak x kvadratimiz kichkina bo'ladi nechidan? 8 ning kvadratidan 225 64 223 289 289 17 bo'ladi. Ha. Tak, 13 dan kichkina bo'ladigan bo'lsa, 17 dan kichkina bo'lishi aniq-ku, to'g'rimi? Ha, ha. Ya'ni ikkalasini birlashgan joyi 13 dan kichik.
Endi eng kichik qiymatini qanday topaman deydigan bo'lsangiz, 5 dan 8 ga yarib tashlaymiz. 7 7 dan katta, 13 dan kichik bo'lish kerak-da. Ikkalasi ham 7 chiqar ekan. 7 dan 13 gacha bo'ladim shunda ximiz. 13 dan kichkina. 7 dan katta bo'ladi. Endi buni qabul qilishi mumkin bo'lgan butun sonlar qaysi qaysilar? 8 8 9 10 11 qo'shu 9 10 qo'shu 11 qo'shu 12. Yo'q. 52 ten chiqotdimi? Tak, bu ikkalasining yig'inisi 20. Tak, 20 40 50 bo'lar ekan. 52. Tak, 5-chi misolga o'tamiz. 5-chi misolimizda nima deysiz? 30. Tak, 5-chi misolga o'tadigan bo'lsa, x tegishli dotni butun sonlar, butun son bo'lsin dotni BDC 45 kiradi ekan. B DC bo'ladigan bo'lsa, mantiqimiz nimaga teng ekan? 45 ga teng ekan. 45 dan kichkinada? To'g'ri. 45 dan kichkinada deyapti. 45 dan kichkina bo'lsa, x ning maksimum qiymatini topgin dotni. 45 dan kichkina bo'lgandan keyin, tak, mana ikkalasi burchagimiz 90 ga tengda, e burchagimiz 90 bo'lsa, mana bu 46 dan katta bo'ladi-da. Mana bu yerda ikkita to'g'ri burchak uch burchakka ajratyapti-da, ustoz. Shunaqa fikrlasak bo'ladimi? Mana ikkalasini to'g'ri burchakda osizmi? Ha, bu pastdagi ham e uch burchak, mana bu e s d uch burchakda ham. Ha, shu mana. O'zi bu yopar. Demak, mana bu tam 45 bo'lib qoladim shunda, bu ham 45 bo'ladi. 45 dan kichik deganligi uchun bu 45 dan katta bo'ladi-da C burchagimiz. 45 dan katta bo'ladigan bo'lsa x imizning maksimum qiymatini topgan dotdi. Tak, 9 dan kichkina bo'lishi aniq ekan-da. Chunki mana burchagimizni nima deymiz? 45 dan katta deymiz, ha, bu yog'i. 45 dan katta deb olamiz-da. 45 dan katta deymiz. Shunda bu yog'i 45 dan kichkina bo'lib qoladimi? X 9 dan kichkina ekan, xullas. Ha, X 9 dan kichik va X butun son bo'lganligi uchun 9 dan birinchi kichik bo'lgan son bu 8 da, 7 ni ham ola olmaymiz, chunki 7 dan 8 imiz katta butun son bo'lganligi uchun. Shunaqa bo'ladi. X mantiq butun son deb ketgan. Tak. X na tak maksimum qiymati 8 ga tengimiz. Tushundinglarmi? Tak, tushungan bo'lsangiz, 6-chi misolga o'tamiz. 6-chi misolimizda aytayotdiki, a burchagimiz 90 gradusga teng bo'ladigan bo'lsa, x ni qabul qilish mumkin bo'lgan qiymatlarini topishimiz kerak. Ya'ni x imizni to'g'risidagi burchagi nimaga teng bo'l, 90 dan katta chiqishi aniqmi? 90 dan kattaligi aniq, 90 dan katta bo'ladigan bo'lsa x ning kvadrati ham nima bo'ladi? Tak, 6 ning kvadrati 8 ning kvadratidan katta bo'ladi. Xullas 100 dan katta bo'ladimi? 100 dan katta bo'ladi, ha. 100 dan katta bo'ladi. Ya'ni 10 dan katta bo'ladi keyin. X imiz katta bo'lishi kerak 10 dan. Endi stabil holat ishlaydigan bo'lsak, 10 dan katta, ikkalasining yig'indisidan nima bo'lishi kerak? Kichkina bo'lishi kerakmi? Kichik bo'lishi kerak, ha. Shunda mana 14 dan 14 dan kichik bo'lishi kerak. Kichik bo'ladi. 10 dan 14 gacha ekanda. Endi 7-chi misolimizda x ning maksimum va minimum qiymatlari yig'indisini topgin deb aytgan.
Ben bir kelesi burçayı ajrata degen bolsa, bu burçayımız yani medyanı, taşkı medyanı tuşa degen bolsa, bu burçayımız nima bo'lishi kerak bizda? İki gazetek daha çok bir siktirse bir siktirsek bilmiyorum. Ya bir siktirse bu anlık. Mesela ben bunu alfa dediğim bu sam. Ya beta dediğim bu sam. Tak. Alfa teyin gidin mi ya? 90. Plus beta taksim 2 mi de? 1 shunda alfamiz bettadan nima bo'ladi? Katta bo'lishi aniqmi? Teskarisi yozib qo'ydim. Teskarisini yozdim, mana bu minusli. Mana minusli bo'ladi-ya? Şimdi alfamız 90'dan kiçikini bulup kalktı mı? Tek 90'dan kiçik buladıken bu ise sonra katta bo'ladi. Biz mash formulani shunda isbotlay olay. Tak. Hamut alfa, mantam alfa, mantam beta, mantam beta bo'ladigan bo'lsa. Tak, mant x degan bo'lsak, mantam masalan a deydigan bo'lsak, a Tak 2 alfa. Koşu 2. Bitti. Koşuluyan. Düzenot. Tek bunu bu tamanga otadigan bo'lsa nima bo'ladi? 180 x. Shunda mana 360. 360. Tek plus. Plus emas, minus bo'ladi. Minus 2x. Tek. Minus t. Minus t. Teng 360 bo'ladi. 360 bilan 360 ketadigan bo'lsa t teng bo'ladi. Tek. 2x kami? 2x. 2x ga teng bo'ladi. Tek ma'lumotimiz 2x ga teng ekan. Shunda mana. Tek 2x qo'shuv a ni yig'insa nechaga teng? 180 ga mi? X ni to'g'riladigan bo'lsak x teng bo'ladi 90 minus 90 minus alfa taqsim 2 ga. Tak, mana bu minusli ekan. Shu minusli.
topishimiz uchun. Tak, mantiqimiz minusga teng ekan, ha? Qaranglar. Shunda alfa alfa deb mantiq belgilaydigan. Tabi oli kerak emas hozir bizda. Mantiq alfa deydigan bo'lsak, x deydigan bo'lsak, okida. Bo'tkir burchakga cho'rchak bo'lib qolamiz deyman do'stlar. Ta alfamiz nima bo'lishi kerak? 90 dan kichkinaligi aniq. Tushundinglarmi? Alfa degan burchagimiz 90 dan kichkina. Chunki 90 dan qandaydir sonni ayirvomiz, 1 bo'lsa ham, misol uchun 90 1 bo'ladigan bo'lsa ham 90 dan ayirvomiz. Akos 0.01 bo'ladigan bo'lsa ham 90 dan kichkinada baribir. 90 dan kichik, bular ikkalasi 90 dan katta, lekin bu aniq o'tkir burchakka cho'rchakda siz. Xo'p, shunda nima bo'ladi bizda? 90 dan kichkina bo'lgan holat uchun x x ning kvadrati nima bo'lishi kerak? Kichik bo'ladi. 5 ning kvadrati plus 12 ning kvadratida 169 dan. 169. Shuni x emas, kichik bo'lishi kerak. Tak, 13 danmi? 13 dan. Tak, katta bo'lishi kerak nechidan? 5 dan. 7 dan. 7 dan. 7 dan. Bizda maksimum qiymati x ni nechiga teng? 12 gami? 12. Tak, minimum qiymati 8 ga teng. 8. Ikkalasini yig'insin hisoblab chiqadigan bo'lsa 20 ga teng bo'ladi. 20. Tushuntira oldimmi? Ha, tushunarli ustoz. Tushunganmiz. Mana bu joy sal qiynadi ustoz, mana 6 90 minus 7 taqsim 2 mis. Ha, bu formulani bilardik, ozgina plus minusda ikkita formula borda. Ichki bissektris tushadigan bo'lsa, shu ikkalasini adashtirib qo'yib, nu isbotlashni bilsanglar bo'ldi. Mana buni formulamiz ham borda. Tak. Ana shu joy sal. Kendrom bo'ldi. Mana ikkalasimida. Tak, mana alfa. Tak, mana ikkalasini bir xilga bo'ladigan bo'lsa, mana betta, mana ham betta bo'ladigan bo'lsa, bu burchak bilan bu burchak uchun xossamiz bor edi. A, bu yerda plusli bo'ladi. Mana x imiz teng bo'ladi 90 plus y taqsim y. Betta taqsim alfa taqsim 2 ga. Shu plus minusli sozginchalik ishtirib qo'ydi odam. Ishqincha keltirdingiz, ustoz. Buni ham isbotlab qo'ysak bo'ladi. Mundoq o'tkazasizlar chizib, misol uchun chiziqlarni burchaklarni belgilab isbotlab chiqarsanglar bo'ladi bu formulani ham. Isbotlab chiqarish yo'lini bilsanglar, formula esingizga kelmasa ham keltirib chiqaza olasizlar. Xuddi ana millionerlarni misol uchun pulini 100 million dollarlik misol uchun millionerlarni pulini olib qo'ysanglar, 100 million pul topishni biladida. Misol uchun lotereyada yutib olgan odamni, lotereyada yutib olgan odam pulini olib qo'ysanglar, bu ya'ni lotereyada yutish ehtimoli juda ham kamda. Shunga o'xshagan narsa. Ustoz, rahmat ustoz. O'shaning uchun borlik aytaman, oson pul topishni o'ylamalaring. Keyingi misolimizga o'tamiz, keyingi formulamizga, ya'ni ikkita teng bo'lakka, ya'ni mediana tushadigan bo'lsa, medianamiz uchun A bilan B ni yig'indisi, ya'ni shu mediananing ikkita yon tomonidagi tomonlari yig'insini 2 ga bo'lganimiz bilan, tak ayirmasini 2 ga bo'lganimiz nima bo'lar ekan? X uchun oraliq son bo'lar ekan. Tushundinglar? Ya'ni aniqlanish sohasi. Bu formulani misol yordamida ko'rib ketamiz. Mana birinchi misolni ko'radigan bo'lsak, X imiz nima bo'lishi kerak? Kichik bo'lishi kerak. İkisi yon tomonidagi mana 4 bilan 8 yig'insini qo'shaman. 12 ga teng, 12 ni 2 ga bo'ladigan bo'lsa, 6 ga teng bo'ladi. 4 dan. Endi ayirmasini hisoblaydigan bo'lsak, ayirmasi 4 ga teng va 2 ga bo'ladigan bo'lsa, 2 ga teng bo'ladi. Ya'ni 2 dan 6 gacha degan yechim chiqar ekan. Ikkinchi misolga o'tamiz.
8 4 4'dan küçük 1'dan katta. İkalasini qo'shamiz 8 4 bo'ladi. Ayirib tashlaydigan bo'lsak 1 bo'ladimi? Ha, ekrandan 4 degan yechim chiqadi. 3-chi misol. 7 ikalasini qo'shamiz. 14 14 7 bo'ladimi shunda? Ha. Tak 1 bo'lar. 1'dan katta. 90'dan katta deganligi uchun mana bu a. O'tmas bıçakla bıçak arqada. Mana burchi 90'dan nima degan? Katta deyapti. Tek shu joyga ahamiyat berar ekanmiz. Doksan dan. Bo'ladi-ya. Endi uchburchak yasalish qoidasiga foydalanadigan bo'lsak, 2 kichkina bo'lishi kerak nechidan? 14 katta bo'lishi kerak 2dan. 2ga bo'ladigan bo'lsam, tak ayamiz 1dan 7dan. 7dan. Bu A haqida gap ketyapti. Mana tomoq haqida. Tak qarayli mana 90 dan katta bo'ladigan bo'lsa. Tak bo'lsak ham nima bo'lish kerak? Bitta tomon 90 dan katta bo'lishi aniqda. Tushundingizmi? Yo bu tomon yo bu tomon 90 dan katta bo'lishi aniq. 45 dan demang, 45 dan deymiz ustoz. Yo 90 dan katta bo'lsa 45 45 ola olmaymiz edi. 45 dan katta deb olmaymizmi? Yo'q, 90 dan katta deb olamizmi? Deb bistirsa emas. To'g'ri, mediana. Mediana. Yo'q, bu tana qadar, tami katta burchak bo'lgan, 90 dan katta bo'lgan uchun burchak uzun tomonlardan mediana katta emas bo'lmoqchi. Xo'p, mana bu kichkina uchburchak uchun ishlab ko'raylik. Kichkina uchburchak uchun tak bizda mana bu burchak nima bo'lishi kerak? 90 dan kattami? 64. Tak shu kvadrat qilmaylik. Tak. A haqida gap ketadigan bo'lsa, a. A emas, kichkina bo'lishi kerak. X plus 8 dan va katta bo'lish kerak 8 minus x dan keyingi holatda ayimiz kichik bo'lish kerak x plus 6 dan katta bo'lish kerak nechidan 45 mana o'tib bo'ladigan bo'lsa hozirgina chalkashtiradigan joy bo'libdi. Qolasini ayiradigan bo'lsak tak, A 1'dan 7'geçe bölüş gereği mi? Biz de hazır maksimum kıymet çalkıştır hatta. 6'nı koyu arayılık. 6'nı koyu adıken bu sefer. Ama hal ettin. 0'dan
Bunga 6 ni qo'yamiz. X orqali ifodalab chiqishimiz kerak ekan, shunda chiqar ekan. Tak, mana buni o'chirib tashlaylik. X orqali ifodalab chiqaylik. O'shanda ozgina nimagadir keladi. Tak, x imiz kichkina bo'lishi kerak. 8 plus a dan 8 8 minus a dan. Keyingi holatda x imiz kichkina bo'lishi kerak. 6 plus a dan 25 oldi. Aga 6 oladigan bo'lsak, nima bo'ladi? 6 oladigan bo'lsak. Tak. 12 bo'lib qoldimi? Xolat undan ham katta chiqibdi-da. Tak, mana shu joyi chalkashtiryapti-da. A burchagimiz 90 dan kattada otdi. Tak, mana bu holatni ko'rib chiqadigan bo'lsak-chi, a haqida fikrimizni. Ikkani uzun to'xtalib qolingmi, Rahim? Ikkani. Ikkani belgilash qilib to'ra kvadrat bo'ladimi shunda? Ha. Nada. To'ra kvadrat bo'ladi. Nada. Tak, 90 dan katta bo'lsa, undan kichkina bo'lishi kerakmi? 36, 64, 100 bo'ladimi? 25. A. Bo'ladi. Kvadratimiz. Tak, katta bo'lishi kerak. 5 danmi? Shunaqa-ya? 5 dan katta. Ya, mana to'g'ri yo'q bo'ldi-da hozir. Xo'p, 125 ga bo'lamiz. 4 ga bo'lamiz. 25 bo'la, 25 dan 5 chiqadi-ku. Nimani olib chalkashib ketasiz? Mana. Mana ikkalasini nima dedim? 2 a dedim. 2 a ni kvadrati 4 a kvadrat bo'ladi va bu katta bo'lishi kerak nechidan? 100 danmi? 100 dan katta bo'lishi kerak. Endi nima? Keyingi holatda nechidan nechigacha bo'lishi kerak? 2 dan 5 gacha. Ammo 2 dan 5 gacha emas. Ya, 4 dan 10 gacha bo'ladi. Ani o'zi haqida gap ketyapti. Bizni aytamanmi? 5 dan 7 gacha bo'ladimi? 2 dan 5 gacha chiqibdi-da, men ikkani siz hozir belgilash kerakda, chakashtirib общий досмы. Дрондым на Так, mana burchagimiz 90 dan katta ekan. A burchagimiz. Так, 90 dan katta bo'ladigan bo'lsa, tak, mana bu A deydigan bo'lsa, mana bu ham A ga teng bo'ladi. Ikkalasining yig'inisi nechiga teng? 2 A gami? 2 A da. Xo'p, mana bu katta uch burchak uchun olamizda shunda. O'shani T deb oling. T deb oling, o'sha ikkani o'zini T deb olasiz. Xo'p, mana 2 A teng deymiz. Misol uchun T ga. T ga teng deydigan bo'lsak, shunda nima bo'ladi? T kvadrat. T kvadrat bo'ldi. 100.
Katta 100 den boğattı. Şunda tayımız katta buluş gereği ondan. Şuna kan. Ve kiçkini buluş gereği neçi de 10 toltan mı? Tayımız. Kiçkini buluş gereği. 10 toltan. Katta buluş gereği ondan. Şuna kadar olsun. En bunu 2 gibi olursa A hakkında gap yetmeydi mi? En bunu maklamız. Demem 6 hakkında hoş bir 20 ses gelemez mi? Tak 10 bu 2 gibi olursa olsa A hakkında gap yetmedi mi? 7'den 5'den 7 geçip attık ki beraber boyuğa gelmişiz. Yani mami kiçkin 3 burçaya orkali ifadelesem böyle değil mi? Kiçkin 3 burçaya orkali ifadeleydi gelmişsem x hakkı da etamızı ne bu buluş gereği? 8 plus A'dan katta bo'lish kerak 8 minus A gacha. Endi A ga qiymat olamiz. Var 5 çıkmıyordu var. Kim bu butom onu bilenem tak kosla oluş geri. Butom onu bilen tak kosla çıkardı gen bu sek. Tak ne mi buladı? Teşekkür ederim. Ben şimdi soru vaktimizi ketkizmeylik. Yani bir korup çıkarmış. Takin misalımızda etil attı ki tek 3 burçayımız dikti yan tamamı varken ve 2 kal kesme ve mamutumuz x'ke ve s'de belgeledik yani bu sek. Şu 5'te normalim için yani 5'te normalim son için x hakkı da gap getirdi. X'imiz ne buluş gereken? Kichkina bo'lish kerak. S bilan D ni yig'indisda, mana bu ikkalasini yig'indisda nima bo'lish kerak? Kichkina bo'lish kerak va A bilan B ni yig'indisdan ham kichkina bo'lish kerak. Demak, bu ikkalasini yig'insa, o'z logichni o'ylasanglar, A bilan B ni yig'indisi katta bo'ladi S bilan D ni yig'indisdan va X kichkina bo'ladi. X kichkina S bilan D ni yig'indisidan bo'ladi. Tushundinglar? Ya'ni xuddi shu qoida orqali keyin misolimiz ishlab chiqadigan bo'lsak 7 mis dan katta bo'ladi nimani yig'indisi x plus 2 plus 4 ni yig'indisi va 3 ga 7 ni qo'shadigan bo'lsam necha bo'ladi? Tak 10 ga teng bo'ladi. Endi buni hisoblab chiqamiz. 7 dan katta 2 ga qo'shadigan bo'lsak 10 bo'ladi va ikkalasidan hammasidan 6 ni ayirib tashlaydigan bo'lsak tak 1 dan nechagacha bo'ladi? 4 gacha bo'lib qoladi. Tushundinglar? Tak keyingi misolimizga o'tamiz. Keyingi misolimizda x tegishli dotda butun songa x tegishli bo'lsa butun songa x x ni maksimum qiymatini topgan deb aytaman. B degan sonimiz shart emas bizda. B dan katta bo'lishi kerak. Tak 4 plus x ni yig'indisi va kichkina bo'lishi kerak nechidan? 7 dan. Biz mana bu qismini o'zini ishlab qo'yamiz. Ishlab qo'yadigan bo'lsak x imiz kichkina bo'lishi kerak nechidan?
özgün hata işledim şekil. 7 gibi 5 koşma yapız ev. 7 gibi 5 koş sen etçi baladı. 12 gideyim bana. 12'den doğru yapmış şey diyemiz 8 bana. 8'den küçükini son. 8'den küçükini bütün son. 7 gideyim. Tak, üçüncü misalımızı götürmez. Üçüncü misalımızda tak, 8'ge 10'nı koşup çıkarmıza. Ve bu diye maksimum kıymetini topyayın digenlik için. Ama bu tamamımız şartlamaz bize. Şunda 7 plus x'ni yığınsa küçükine bölüş kere 18'den mi? Tak, x'ni topa digen büsek 11'den küçükine bölüş kere. 11'den küçükine en küçükine son 10 getirin. Keyingi qoidamizda aytilyaptiki, ABC'ni yig'indisi, ya'ni ABC'ni yig'indisi 2U ga teng bo'ladigan bo'lsa, ya'ni 2U ga teng bo'ladigan bo'lsa, tak bizda x plus y plus z ni yig'indisi, ya'ni ichki ixtiyoriy nuqtasidan olingan va tomonlarigacha bo'lgan masofalar yig'indisi perimetrini tak, perimetrin yig'indisidan kichkina bo'lish kerak va yarmidan nima bo'lish kerak ekan, katta bo'lish kerak ekan. Tushuntira oldimmi? Tak, misolimizga o'tadigan bo'lsak, misolimizda 8 ni, 4 ni va 6 ni yig'indisini topib olamiz, 18 ga teng bo'ladi. Tak, 18 dan nima bo'lish kerak bizda? Kichkina bo'lish kerak. 18 dan kichkina. A qo'shuv B qo'shuv C ni yig'indisi 18 dan kichkina, eng katta butun son bilamizki 17 ga teng. Shuning A qo'shuv B qo'shuv C ni yig'indisi teng bo'ladi 17 ga. Tushundinglar? Tak, tushungan bo'lsangiz, ikkinchi misolga o'tamiz. Ikkinchi misolda y plus z x, y, z ni yig'indisi butun son bo'ladigan bo'lsa, x plus y plus z ni minimum qiymatini topgin degan. Tak, x plus y plus z ni yig'indisi nima bo'lishi kerak? Katta bo'lishi kerak bularni yig'indisidan. Ya'ni 3 3 5 va 4 yig'indisidan. 3 5 4 yig'indisi nechaga teng? 12 ga teng. 12 dan katta eng kichkina son nechaga teng? 13 ga teng. Shuning x plus y plus z ni yig'indisi nechaga teng bo'ladi? 13 ga. Ta, keyingi 3-chi misolimizga o'tamiz. 3-chi misolimizda maksimum qiymatini topgin deb A, B, C ni. Shunda mana 8 minus x plus 10 minus 10 minus x. Şunu bir aradan yazalım. 8 minus x plus 10 minus x plus 2x minus 4 katta bo'lish kerak. A plus B plus C ni yig'indisi tamam. X bilan y x bilan 2x'imiz ketadi, ya'ni yishib ketadi. Hisoblaydigan bo'lsak 14 ga teng bo'lar ekan. 14 dan kichkina a plus b plus c ekan. 14 dan kichkina maksimum qiymati nechaga teng bo'ladi? 13 ga teng bo'ladi. Ya'ni a plus b plus c ni yig'insa 13 ga teng ekan. Tushundinglar? Uxlab qolmadinglar? Tak, keyingi qoidamizda aytilyaptiki, A bilan F teng bo'ladigan bo'lsa, ya'ni tak, A F bilan A F bilan F C, ya'ni quyidagi kesmamizni teng 2 ga bo'lyapti.
o'zi teng 2 ga bo'lsa taqriban ham bitta bo'ladi, bu chizmada aldab bergan. Tak teng 2 ga bo'ladigan f nuqta bo'ladigan bo'lsa BE va ED ham teng bo'ladigan bo'lsa va ikkalasini tutashtiradigan nuqta x bo'ladigan bo'lsa x uchun quyidagi qoida mavjud ekan, ya'ni bu A bu B bo'ladigan bo'lsa ikkalasini yig'indisini 2 ga bo'lgandan kichkina va ayirmasini 2 ga bo'lgandan katta bo'lish kerak ekan x'imiz. Tushundinglar? Tak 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 tak. Hamtukcha bo'lgan masofa A taqsim B ga teng ekan, bu yog'i B taqsim 2 ga teng ekan. Xo'p. Bu misolimizni ishlaymiz. Ya'ni birinchi misolimizni ishlaydigan bo'lsa, x haqida gap ketadi. X'imiz kichkina bo'lishi kerak. Ikkalasini yig'indisini 2 ga bo'ladigan bo'lsa, 6, ayirmasini 2 ga bo'ladigan bo'lsa, 2 bo'ladi. Ya'ni 2 dan 6 gacha degan yechim chiqar ekan. Keyingisi hisoblaydigan bo'lsak, AE bilan F. Bu yerda nima qilamiz? Bu tand burchagini teng 2 ga bo'ladigan bo'lsa. Yon tomoni uchun ham taalluqlimi? Hozirda yetishib bo'yicha yon tomoniga ham taalluqli edi degan. Buni bir formula isbotlab ko'rish kerak ekanda. X tak 5 ga 3 qo'shadigan bo'lsak 8 va 8 2 bo'ladigan bo'lsa 4 ga teng bo'ladi. Va 5 dan 3 yap tashlaydigan bo'lsa 2 va 2 ni 2 bo'ladigan bo'lsa 1 ga teng bo'ladi. Birdan 4 gacha degan yechim chiqar ekan. Tak, keyingi misolimizda ham xuddi shu holat, ya'ni 6 ga 8 ni qo'shamiz. BF F bilan FD. Tak, ikkalasini qo'shamiz. 14 bo'ladi va 14 2 ga bo'ladigan bo'lsak 7. Tak, ayirib tashlaydigan bo'lsak 1 ga teng bo'ladi. Uxlab qolmadinglarmi? O'zim eshitilyaptim. Eshitilyapti. Jim bo'lib qolgan eliga. Xo'p, kosinusli teoremasi ekan. Kosinusli teoremasi quyidagicha bo'ladi, ya'ni burchak ma'lum bo'lsa, ya'ni A ni qarama-qarshidagi burchagi ma'lum bo'lsa va ikkita yon tomoni ham ma'lum bo'ladigan bo'lsa, A ni topish formulasi bizda quyidagicha bo'ladi, ya'ni A kvadrat teng bo'ladi B kvadrat plus C kvadrat minus 2BC ko'paytiruv kosinus alfaga ekan. Yoki o'z mantiqda betta deb belgilaydigan bo'lsak, bettamiz B'imiz kvadrati teng bo'larkan ikkita yon tomoni nimaga teng? A kvadrat C kvadrat bo'ladi, ya'ni A kvadrat plus C kvadrat minus 2AC kosinus betta orqali ifodalab chiqadigan bo'lsak, kosinus 30 da ildizosi 3 taqsim 2 ga teng, kosinus 60 da 1 taqsim 2 ga teng, kosinus 45 da ildizosi 2 taqsim 2 ga teng. Bizga hozircha shuni o'zi yetadi. Ya'ni 3 burchakning ichki burchaklari shu burchaklardan asosan bo'ladi. Xo'p, bizda B burchagimiz nima degan 60 dan kichkina degan. 60 dan kichkina bo'ladigan bo'lsa hisoblab chiqqan degan.
Hop, hisoblab chiqamiz, ya'ni x ni kvadrati tak teng bo'ladi nechiga? Teng bo'ladi 8 ni kvadrati qo'shuv 5 ni kvadrati minus 2 ko'paytiramiz 2 ko'paytiruv 8 ko'paytiruv 5 kosinus 60 deb turaylik. Ta kosinus funksiyamiz, kosinus funksiyamiz o'suvchi funksiyami yoki kamayuvchimi? Kosinusimiz mana. Kosinus tabii x o'qini tushunamiz-a. Sizlarga savol, kosinus o'suvchi funksiyami yoki kamayuvchimi? Kamayuvchi funksiya, chunki kosinus 0 da 1 ga teng bo'ladi. Keyingisi ju kamayib ketaveradi. Demak, 60 dan kichkini bo'ladigan bo'lsa, 60 dan kichkini bo'ladigan bo'lsa nima bo'lish kerak? Va taqsim 2 dan katta ekanda. Tushuntira oldimmi? Amrimiz va taqsim 2 dan katta. Tak, bu taqsim 2 dan katta bo'lgan qiymatni topkinda otdik, hisoblashimiz uchun. Ham ikkalasi nechiga teng? Altmış dör ge. Şimdi kuyuda geçe bölgede, yani arbala olup git yaptık. Ayra degen bosik kichkina bo'lish kerak bo'ladi. Tak, hozir nechchi son chiqsa ham, o'sha sondan kichkinasini olamiz. Tushuntira oldimmi? Ya'ni o'sha sondan kichkinasini olamiz. Shunda 64 ga teng bo'ladi. Tak, 64 plus 25. Tak, minus bu bilan kosinus 60 qisqarib ketadi. 8 ga 5 qo'shadigan 40 bo'ladi. Hisoblaydigan bo'lsak 49 7 bo'lar ekan. Tak, teng 7 deydigan bo'lsak 7 dan kichkina son chiqish kerak. Tak, x'imiz 7 dan kichkina bo'ladigan bo'lsa, ayirmasini hisoblaydigan bo'lsam 3 ga teng bo'ladi. Shunda x'imiz tak kichkina bo'ladi. 7 dan va 3 dan katta bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Tak, keyingi holatda ishlab chiqadigan bo'lsak, keyingi holatda ya'ni x kvadrat teng bo'ladi. Biz ustida 2 taqsim 2 teng bo'ladi. Tak, 14 ning kvadrati qo'shuv
64 ko'paytiruv 2 minus bo'ladi, ikkalasini ko'paytiradigan bo'lsam 14 ko'paytiruv 8 ildiz ostida 2 va shuni ikkilangani ko'paytiruv kosinus 45. Xo'sh, hisoblab chiqadigan bo'lsak bu bilan bunisi, xullas umumiy hammasi qisqarib ketadi. Mahrajda 2 bo'lib, 2 bo'lganligi uchun. Xo'p, shunda 2 ko'paytiradigan bo'lsam, x kvadrat teng bo'ladi nechiga? 14 kvadrat 296 mi? 196 bo'ladi. 196 qo'shib 128 minus tak 14 ga 8 ni ko'paytiradigan bo'lsak 112 bo'ladi. 224 ga tengmi? 196 dan 222 ni tashlaydigan bo'lsak kim bo'ladi? 100 chiqarkan. Necha? Umumiy 100. X kvadrat teng bo'ladi 100 ga. X teng bo'ladi 10 ga. Sizlarga savol. 10 dan katta joyini olamanmi, 10 dan kichkinami? X'imiz 10 dan katta bo'ladimi, 10 dan kichkinami? Meni so'rayapti. Meni so'rayapti, 10 dan katta bo'ladi. Yo'q, yo'q, o'zi men 45 dan katta bo'lganligi uchun nima bo'lish kerak? Undan katta bo'ladi. Undan katta va ikkalasini yig'inisini hisoblaydigan bo'lsam, ham 14 bilan 8 ni qo'shadigan bo'lsam, nechadir degan son chiqadi, bizga muhim emas u. Tushuntira oldimmi? Ya'ni minimum qiymatini topgin deganligi uchun biz 11 olamiz. X'imiz teng ekan 11 ga. Tushundinglar? Tak, 3-chi misol tashlab ketamiz. O'zingiz ishlab qo'yasizlar. Xuddi shu usul bilan. Tak, keyingi qoidamizda aytilayotdiki, agar burchak A katta bo'lsa, burchak B dan, burchak C dan ham katta bo'ladigan bo'lsa, ya'ni quyidagicha tengsizlik ifodalanadigan bo'lsa, burchaklar haqida. Tak, A'imiz katta bo'lar ekan nimadan? Ya'ni katta tomon qarshisida katta burchak yotadi. Tushundinglar? Shuni A katta bo'lar ekan, mana eng katta deyapti. Demak, A nima ekan? Eng kattasi ekan. Tak, B undan kichkinaroq ekan, C eng kichkinasi ekan. Endi balandlikka nisbatan qanaqa bo'ladi deydigan bo'lsa, balandlikka nisbatan teskari bo'ladi. Ya'ni eng katta tomonga, eng katta tomonga eng kichkina balandlik tushadi. Tushundinglar? Balandlik teskari bo'ladi. Tak, manba yükseklik degani balandlik, achiyotda degani bisektri esa kenar o'rta degani mediana degani. Tushundinglar? Tak, median bisektri esa haqida, bisektri esa haqida ham xuddi shunaqa, ya'ni eng katta burchakka nima tushar ekan? Eng katta burchakka eng kichkina bisektri esa tushadi va mediani ham xuddi shunaqa. Tushundinglar? Ya'ni bisektri esa median va balandlik tomonga nisbatan teskari ishlaydi. Tushungan bo'lsangiz, mana birinchi misol ishlaymiz. Birinchi misolimizda aytdiki, balandliklarni taqqoslab chiqqin degan. Balandliklarni taqqoslab chiqadigan bo'lsak, nima bo'lish kerak bizda? Eng katta balandlik qaysi bo'ladi? Eng katta balandlik eng kichkina tomonga tushadi.
Tushuntira oldimmi? Ya'ni eng kichkini tomonga. Shunda eng kattasi nimaga teng bo'ladi? H. A eng kattasi. Tak, undan kichkinasi HB bo'ladi. Tak, eng kichkinasi HC. Tushundinglar? Tak, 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 tak. İkinci misalımız et attı ki eskener üçgen digani teng tomonli üç burchak digani. Tushundinglar? Teng tomonli bo'ladigan bo'lsa hammasi 62 teng bo'lishi kerak. Mana bu nechiga teng bo'ladi? Tak, mana bu 60. Mana bu ham 60 bo'ladigan bo'lsa, tak bu burchak nechchi bo'ladi? 18 bo'ladigan bo'lsa, qaraq 2 bo'ladimi? 42 ga teng bo'ladi. Tak, balandliklarini va nima edi bizda? Baland median edi. Mediani ham xuddi shu ahvol, ya'ni eng katta tomon qarshisida eng kichkina mediani tushadi. Xo'sh, va x, y, z. Quyidagilarga tushgan medianalarni topgan o'tdik. Tak, mana burchak nechchiga teng bo'ladi? 6 ga 60 qo'shamiz, 66 bo'ladimi? 60 ga 12 ni qo'shadigan bo'lsak 72 bo'ladi. Ya'ni x'imiz nima ekan? Eng kichkinasi ekan. Tushuntira oldimmi? Mana v x'imiz eng kichkinasi bo'ladi. Undan keyingisi tak y ga tushadi, shunda v y bo'ladi va eng kattasi nima bo'ladi? Z ga tushadi. V z bo'lar ekan. Tushuntira oldimmi? Shu orqali ifodalab chiqar ekanmiz. Tushunmayotgan joyingiz bo'lsa, mikrofoningizni yoqib, bemalol aytishingiz mumkin. Mana joyiga tushunmay qoldim desangiz, qaytadan tushuntirib, o'rgatib ketamiz. Xo'p, D A C burchagimiz 60 ga teng ekan, ya'ni D A C qaysi? D A C. Mana bu 360 bo'ladigan bo'lsa, 360 bo'ladigan bo'lsa, mana bu ham nima bo'ladi bizda? 62 teng bo'ladi. Mana burchagi ham 62 teng bo'ladi. Ya'ni muntazam uch burchak bo'lib qoldi. Tak. Ammo nimaga teng bo'ladi? 120 bo'ladimi? Tak, 120 bo'lgandan keyin N A B C. N nima edi bizda? Bisektrisa. N A B C. Вот mana burchagimiz 60 ga teng bo'lib qoldi. D Tak, mana bu 60 dan kattaligi aniq, ha? Mana burchagimiz. 60 dan kattaligi aniq. Mana bu shunda 60 dan kichkina bo'lib qoladimi? Bu 60 dan katta bo'lgandan keyin mana bu 60 dan kichkina bo'lib qoladimi? B. Shunda eng katta balandlik, eng katta bisektrisa qaysinga tushadi? B gami? Shunda mana NB eng kattasi bo'lib qoldi. Tushundinglar? Keyingisi S bo'ladi, ya'ni NS va eng kichkinasi, ya'ni eng kichkina bisektrisa qaysi tomonga tushadi? NA ga. Tushundinglarmi? Qiyin joy yo'q, ha? Tak, bo'lmasa darsimizni shu yerda yakunlaymiz, uyushini tashlab qo'yaman hammalarga. Xo'p, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, ketgan vaqtingizga rozi bo'lasizlar. Hammalar ilmingiz yodda bo'lsin. Nima ekan niyatda o'qiyotgan bo'lsanglar, niyatingizni xolisini bersin Alloh o'zi. Xo'p, yaxshi tamom bo'linglar hammalar.
Tamam.